Tushda bo'ri ko'rishning xosiyatlari. Tush ta'birlari haqidagi manbalarda tushda bo'ri ko'rish asosan ko'ngilsizlikni bildirishi keltirilgan. Shunga ko'ra inson tushida bo'ri ko'rishi bu ayyor va berahim dushmanga ishora bo'ladi. Tushida inson bo'rilar to'dasini ko'rsa, bu ongida nimadir uning g'azablanishiga sabab bo'lishini bildiradi. Agarda kishi tushida bo'ri bilan olishayotganini ko'rsa, bu ongida kim bilandir janjallashishini anglatadi. Tushida inson ovqatlanayotgan bo'rini ko'rishi bu yaqin orada unga yaqinlarining yordami kerak bo'lishiga ishora bo'ladi. Ayol kishi tushida bo'ri ko'rishi bu umr yo'ldoshi bilan uzoq va baxtli yashashini bildiradi. Yana ayol kishi tushida bo'ri podasini ko'rishi bu to'yga dalil bo'ladi. Shuningdek inson tushida bo'ri ko'rishi bu noto'g'ri yo'l bilan topiladigan boylik va makkor do'stni anglatishini ham qo'shimcha qilib o'tish mumkin.